Assalomu alaykum, azizlar. Juda chiroyli kartinkalarimiz keldi uyingizga bejirim. Hozirgi yevro ranglarda, ustidan масляный краска lar berilgan, xohlagancha artib, bemalol tozalasanglar bo'ladi. Kartinkalarimizdan tashqari mana bunaqa 500 ming so'mdan dekor suvenirlarimiz kelgan. Buni ikki xil varianti bor. Kartinkalarimizni общий olti xil assortimenti. Mana bunaqa dekorlarimizni orasiga gul vazalaringiz, boya sizga reklama qilib o'tganimizdek, gul vazalar, sun'iy gullar, tepasiga mana shunaqa chiroyli kartinkalarni ilib qo'ysanglar bo'ladi. Dekorlarimizni narxi 500 ming so'mdan, kartinkalarimiz 990 ming so'mdan. Azizlar, aynan internet savdodan siz reklamangizni ko'rib, layklar bosib keldim desangiz, mana shu tovarlarimizga juda chiroyli chegirma qilib beramiz. Shaxsan o'zim kutib olaman, bemalol kelaveringlar. Narxi 990 ming so'mdan, sifatiga yarasha 500 ming so'mdan dekorlarimiz bor. O'rtasiga vazalar, sun'iy gullar, chiroylilarni tavsiya qilamiz. Oho Gift House. Ulgurchi narxlari sizni qiziqtiradigan bo'lsa, ma'lumot o'rnida nomerlar beramiz, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Salomat bo'ling.